Mana bo'zay hali kurak chiqarmagan. 7 oylik bo'g'oz. Birinchi tug'ishi. Mana unisini 3 oylik qo'yilgan dedi. Bunisi gumon. 5-6 litr suti bor. 2 dona tuqqan, ana shu qonidagi uchinchisi bo'g'oz o'sa. Yuvoshlar, yuvosh ikkovi ham. Mana so'skalari. Bunisi jicha o'tg'aribroq. Fermadan chiqdi bu ko'p mollar ichida. Ochin to'qin qo'ygan mol ekan. Ikki qulog'ida ham sirg'alari bor. So'skalari zo'r zo'r o'yan. Puli mana uni 19 million kami bor. Mana uni 16,5 million kami bor. Bu uzog'i 2 oy emas ham 50 kun 45 kunda tug'adi. Mana uni endi gumon endi. Buni bo'g'oz degan tekshirmadik, och holatiga bo'lsa ham qo'yib qo'ydik, endi yomg'ir yog'yapti bizda.